Haqiqiy mazza, haqiqiy ta'm, haqiqiy shashlikni ifora mana shu qiymalarda. Ko'ryapsiz kattaligini. Ham katta, ham богатый. Narxi ham 20 ming so'm, shokolad narxlarda. Jigar, mana jigar qarang, 17 ming so'm dumbaga. Qo'y go'shti hamda mol go'shti. Ikkalasi ham qo'y ekan. Mol go'shtiga o'xshaydi, aka. Qarang. Bu yoqda yana qiymalarimiz. Как ishli Sardor kafesi. Hech narsaga xiyonat qilmagan holda 7 dan 10 gacha ish faoliyatida. Xo'sh. Bugun o'zim dam kunim edi. Dam kunimda ham, lekin kech payt kelaman обязательно, dam kunimda ham kech payt kelib ko'rishim kerak. Shashliklarni ko'ryapsizlar. Kelib yotishibdi. Folgalayapsanmi? Ko'p ko'p заказ dan folgalaylik faqat, uka. Qaynoq qaynoq nonlar bilan tosterlarga mana ko'rib bosilyapti hamma nonlar. Xot-doglar полный, ko'ryapsizlar. Yaki o'ynab qoldi, lekin to'g'rilab yuborasizlar. Ming bor uzr, aka, qo'llarim kesilsin degan. Shunaqa gaplar. Kelaveringlar Sardor kafesiga.